Xo'sh, assalomu alaykum, do'stlar. Bugun biz Mike YouTube kanaliga mana shu Minecraftda Mega Bloklar YouTube kanali o'sha kartasini o'ynaymiz. Bugun biz yolg'iz emasmiz. Redmine bor. Salomlashib qo'y, Redmine. Yo, hammaga salom, salomlar, Redmine. Xo'p, mana bugun biz mana shu Mega Bloklarda survival qilishga harakat qilamiz. Hop, bildim. Go, boshlaymiz. Sandig'ini ochdingmi? Yo, bet вообще qorong'i. Qo'rqasan. Mana Komposter bor. Bu nimalar bor ekan? Qanaqadir Daraxt. daraxtlarni narsasimida ekadigan joyi. Bu yerda bizga eng kerakli narsa blok. Boshqalarga borishga, shuning uchun blok yig'. Negadir rosa qotyapti. Video qopasi bo'ldi. Hop, obuna, like bosib qo'yinglar. Obuna, like so'ramaysanmi? Ura, va like bosinglar. Qo'ng'iroqchani ham bosinglar. Balandroq gapirda. Videoda ovozing past kelishi mumkin. Hop. Baland gapirsam. Blok ko'rma. Qayer yaqin bizga? Ana, Yaman. ana daraxt, u daraxtga borgim kelmayapti. Qaysi mega blok yaqin? Mana bu yaxshi, mana shu tepaga qo'yaylik. Qayerda zombilar ko'p bo'lishi mumkin. Ha. Ye, Proga o'xshab qurmoqchi edim. Maxga o'xshab qurmoqchi bo'ldingiz. Bitta YouTuber bor-ku, Max. Yo'q, Sky Warsga o'xshab shunaqa qurardim har doim. O'shanaqa qurardim. Tushib ketyapti. Telegramdan xabar kelyapti. Videoga bo'lsa 30 minut bo'lsa albomga preview tayyorlash kerak. Nechta blok yig'ding? Nimaga yig'yapsan? Nima qilasan bularni? Bular bitta joyda bunaqa ko'p bo'lsa o'solmaydi. Sig'maydi. Ayt. Men Maykini ukasiman. Ne? Men Maykini ukasiman. Ehe. Ushbu maniki-ku. Biz Java ham o'ynaymiz, esingcha. Javada lekin video olmadim. Javada olmayapman. Olishni bilaman, lekin u biz men ishlamaydi, chunki Windows 7. Esingcha, Javada serverlarda ham o'ynayman. Va hozir bu Redmine mening ukam. Menimcha, bildinglar. Uch. Давай, давай. Tushib ketamiz, tushib ketamiz. Bitta mayli, давай, bittaga qaytaymi, bittaga qaytaymi. Orqadan nimadir keladi, boqaylik. Xo'p. Давай, sal baqiribroq gapir. Shoti kelyapti-ku. Ah, blok sindiraylik. Tushyapti. Tushdi. O, nima qiladi? Ye, voy, tepada sandiq bor. Bu bilan, ha, ur, ur, ur. E, bo'lmabdi. Xo'p, qani boy skelet? U skelet. PvP, PvP, PvP muxlislar uchun. Kel, kel. Mikey or skeleton. Kel, kel, kel. Voy, men Ya, qapqalab. Kim urishib qo'yapti? O'ladim bu. O'ldirdim. Нормально, bloklar yo'q ekan bu yerda. Mayli, bloklab ketamiz hech bo'lmasa. Boshqa yerlarga borish uchun. Ketdim, ana. Hozir Xo'sh. Do'stlar, hozir AFK Redmine. Xo'p. Bu yerdan rostdan qanday chiqsa bo'ladi? U tarafdan bormoqchi bo'lsam, xo'p, sindiramiz. Xo'p. Bunday. Redmine keldi. Bunday. Xo'sh. Blockka borsammikan, redstone'ga borsammikan, almaz. Mana yaqinga o'xshayapti, chunki shu yerga Men boramiz. Almaz. Magnet boramiz. Hali bu videoni birin boshqa qismlar ham chiqadi. E, blok yetmay qoldi. Blok, blok. Blok bormi, blok? Nechta kirdi? 10 tacha yetadi. 10 tacha? Ey, mana. Mana hozir tashladim. Mana tashlamoqchi. Mana 21 ta, 21 ta tashladim. Ketdi, ketdi, ketdi. Uuu, ketyapman. Qochay. Qotyapman. Keldik. Ana olmos blokka bormay, moblar вообще ko'p ekan tepasida. Nima ketdi mana yerda? Xo'sh. Tezroq Ketdi. Tezroq. Ertaga qaytaman, ertaga qaytaman. Ko'rsating. Endi TNTga borsammikan deb o'ylayapman va TNTga boramiz. Xo'p. TNTga borib ketamiz. Yaxshi bo'lar ekan. Do'stlar, do'stlar, Xo'sh, video 6 minutlik bo'libdi. Obunachilar, qizlar, men kasal edim. Xo'p, blok bormi? Yo'q, daraxt bor. Daraxt bilan kirib kelasiz. Shunchalar uchun. Xo'sh, shuncha blok oldim. Ketdi, endi boramiz mana bu tomonga. Kirka уже yasayapman. Voy. Ikkita. Voy, kirib. Voy, ichi to'lib TNT. Voy, qochish boshladi. To'rtta kirka yasavordim. Qochish boshladi. Voy, voy, TNT bekor qilibman. Bitta creeper. Manda ham вообще qol. Uzr do'stlar, creeper. Xo'p, videoni stop. Xo'sh do'stlar, hozir juda katta, chunki TNT blokka borsam, o'ta creeper portlab, meni o'sha portlatib yubordi ham TNTni ichidagi TNTlarni ham portlatib yubordi. Va вообще katta red mine ham chiqib ketdi. Men ham boshdan kirishga majbur bo'ldim. Chunki juda katta karta va videoni to'xtatib turdim. Chiqib. Uzrasizlar. Xo'sh. Red mine hali kirmadi. Xo'p. O blok, зато bloklar ishladik juda ko'p crafting table. Kirkalar qani yasaganing? To'rtta kirka yasab yuboribdi. Bilmadim, qayerda bu TNTlarni orasida qolib ketgan nima balo. Boshqa bloklarga ham borganman. Shu bitta bizniki va mana bu blokka emas. Manimcha TNT blok umuman yo'q. Kasal. Kirmayapti, boshdan kirish kerak. Boshdan kirish. Boshdan kirasan. Kirmayapti. Bitta videoni boshida qatnash bo'ling. Redman kirolmayapti. Bilmadim, manimcha qotibganligi bo'lsa kerak. Xo'p, hozir Nether blokiga borsam bo'ladi. Ish qilib ba'zi pastga tushadigan joylar bormi? Xo'p, и kamon o'tyapti qaysidir. Olmos blokka borish kerak, olmos, olmos. Olmos blokda moblar ko'p. Maqta pastga tushib Bu yerda ham creeper bor ekan, sekin unda qo'yamiz. Pastidagi bloklar qo'yamiz. Portlar. Nimaga? Boshdan kirib chiq. Yo, Minecraftga kirdi, boshidan Minecraftga kirib chiq. Nima? Nimanda mayib? Manimcha bo'lmadi-da. Xo'p. Endi mana shu yerdan musiqa. Blokiga boramiz. Note blokka note. Sal qoldi tushgunchga. Hali kartalar juda ko'p, hali juda video chiqaramiz. Просто YouTube'ga o'sha registratsiya qilishga ancha qiynaldim nomer bo'yicha. O'shanga Kung Fu Panda videosidan keyin boshqa video chiqmay qoldi. Hali chiqadi videolar. Creeperlar portlamadi. Aka, bilasizmi creeperlar parazitligini? Creeper. Hop. IQ mingligidan foydalanib mana shu yerda portlatib, necha blok ham ishladik. Hatto boshqa bloklarga borsa bo'ladi, mega bloklarga. Kira olyapsanmi serverlarga? Yo'q. Xo'p. Endi command blokka boramiz. Shundoq qilib barcha bloklarga bora olamiz. Command blokda command blok chiqib qolsa, kreativ o'tib barcha bloklarni portlatib, serverni qotirib tashlash mumkin. Server emas, karta. Kartada, зато onlayn sen ham kira olyapsan. O'rgimcha tushib ketdi. Airport. Bundoq qilib, bundoq qilamiz, bundoq qilamiz. Bundoq qilamiz. O, Redman joins game dedi. Bo'lyapti. Vo, blok tushib ketdi. Zombi ham tushgan bo'lsa nishlar, chunki juda ko'p bloklarim minus havoga tushib ketdi. Voy, дурак. Xo'p. Ha, bo'ldi, zombi ham tushibdi, yaxshiki. Bibi, men qayerda? Ha, bo'ldi, qotyapti ekan. Xo'p, mana bu yerda lootlar bormi? Ha. Xo'p, Redman kirdim. O, Redman kirdi do'stlar, mana Redman. Qalaysan? WhatsApp demoqchi tushib ketdim. Yo'q, yo'q. Blok. Xo'p, video 12 minutlik bo'libdi. Mana ja 20 minutlik qilsak tugaydi. Hali oddiy. Hali bechora oddiygina bloklar rasm chiqadi. Bundoq qo'yamiz. Aralashmasin mana TNT blok. Oddiy mana voy blokka emasini chiqadi. De. Вообще. Chunki kuchli ekan. 100%dan atigi bir 30%, 40% qoldi. O, ana redstone blokni ichida qanaqadir joy bor ekan, o'sha yerga qurib ketyapman. Redstone blokni ichida yashil, qizil nimadir bo'lishi kerak. Daraxtlarni ishlatmaslikka harakat qilaman. Ha. Axir u redstone. Voy, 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 tushib ketdim. Voy. Uzr do'stlar, tushib ketayotganda yuzimni ko'rsatib qo'yapti, chunki animatsiya modi yuklaganman hozir sizlarga. Yuzni ko'rsatdi. Yuzimni ko'rsatmayapman. Yiqilayotganimda yopilib qo'yganda yuzim bilan hozir. Shunday ochib. Keyin hozir sizlarga ko'rsataman do'stlar. Lekin bu Redmanga ko'rinmaydi. Просто sizlarga ko'rinadi. Yugur. Mana ko'ryapsizlarmi, g'alati. Sakra. Nimadir bo'lib qolgan. Sakra. Yetti zona. Yaxshi. Xo'p, bu mod. Sizda ko'rinmayaptimi? Siz undoq bo'lmayapsiz. Bloking bormi? Menga tasha, men quraman tez-tez. Sekin qurib o'tirasan, tasha. Orqangdan, ey, itarilma, itarilma, ey. Mana, tasha. U ilik bitdi. Yana bir O, patoto. Neymar jiri jiri. Neymar jiri jirisan sen. Sho'rlandinyosan sen. Bir stack Abramovich. 17ta yana bitta yoyla bor. Yoybek, короче. Shu yerdan sakrab olaman. Urdingki, o lavali joy ekan. Ehtiyot bo'l. Obsidian ham bor ekan. O, olmos qilich topdim. Man bo'lsa Sen bitta o'ldirsam man. Iye! Olmos qilich ko'ryapsizlarmi, obunachilar? Teskari. Bitta o'ldiray, bitta o'ldiray. Qanaqa ekan olmos qilich? Bitta o'ldiray, sani zo'r PvP qilaylik. Narsangni qaytaraman. Mana bunga solib qo'yaman. Mana bunga solib qo'yaman. Rozimisan? PvP qilaylik. Video uchun. Joningni berishga qodir emasmisan? Yo'q. Mayli do'stlar, almaz blokka boramiz endi. Almaz blokda mob qolyapti, o'zi. Dedim, nega deganimdan qaytishim mumkin. E, qoching! Shunaqa qaytadigan so'zlar ko'payib ketgan. Senga o'xshab. Hali O, bitta olmos blok bor, aka, pastga tushib ketish kerak. Ketganda pastdan. Rostdan ham juda ko'p moblar bor ekan. Xo'p. Ja bo'lmasa video 20 minutlik bo'lsa bo'ladi. Video 1 soatlik 20 bo'lib qoldi. O'ldingmi? Shuncha blok yiqqan bloklarni mengacha sen ham o'sha bloklarni mengacha. Pastga tushib. Voy, biraz. Creeperlar portlamayapti. Portla. Yo'qoling. O'lamiz birdaniga hammamiz. Undan ko'ra men hozir hammasini o'ldiraman-da, o'zim o'laman. Narsam kam, to'xta. Алмаз li qilichimni senga tashlab ketyapman. Qaytib kelsam omonat. Berasan menga. Hozir. Oh, Bir patapi. O, creeper o'libdi. Ey, Bitta creeper. Chuvoq zombilar. Ey, nima? O, bittasi yo'q. O, ikkinchisi. Bitta creeper qoldi. Portladi. Portlamadi. Bo'pti. Men boraman, portlataman. Ketdi, ketdi. O, zo'r. Ke. To'xta, blok qo'yaman. Sakrab o't. Yiqil tushsam, lekin bo'lsa. Bo'l, tasha qilichim emas. Mana, bloklar bor shu yerda. Алмаз bloklar. Ey, kirken bormi алмаз bloklarim? Voy, kirka topish kerak endi. Ey, yiqilib tushsam. Bo'ldi. I am parkourist. Temir blok ham bo'lsa, o'sha temir blokka ham borish kerak. Yaxshi-ku, temir blok ham bo'lsa, gilos blok ham bo'lsa. Voy, sancha aniqli. Nima deydi? Anaqa yo'q, temirmidi, nima edi narsalar. Sen kirka oldi, tosh bilan qil. Men boshqa joylarni ochaman. Keyin sekin videoni tugatamiz. Ha, bo'pti, unda daraxtlarni aniq qilamanda, daraxt shu narsalar yig'amanda. Men sizga mana shu yog'och qoldirdim. Mani pastga qarang, mana. Ko'ribsiz, mana bu yerda yog'och bor. Faqat yog'och emas, u pishirilgan yog'och. Pishirilgan Nimada qilingan? Layli va Majnun. Xo'p. Qaranglar, Bitta blok crafting qo'ydimda, table. qarang. Hadi, hadi. Blok qo'ydimda, mana o'sha blok itarib yubordi. Yo'qmi, yo'q. Blok qo'ydim, keyin Versak olib ketamiz. ichiga kirib qoldi, keyin itarib yubordi. Personajim. Shuncha narsaga uxladingmi? Neymar jiri jiri. Voy do'stlar, endi tosh kerak. Toshli joyga bordikmi? Алмаз ga bordik, o'sha yerda tosh bor edi. Keyin bizga temir kerak bo'ladi. Temir joyga bordikmi? Nima qilyapsan? Chatda yozyapti. Mesaga. O video 18 minutlik bo'pti. Ajoyib. Hop. Oy oy oy, yiqilib tushmasdan. Blok g'irt. Oy oy oy. So'z boyligingiz seni. Nima qilay? Shuncha blokni uxladim. Blok g'irt Xo'p, ekan. Qani Endi blokim ham qolmadi. Mana bu yerda bloklar ham yo'q. Toshli kirka olamiz. Ay, sham! Toshli kirka oldik. Endi bizga temir kerak. Temir blok bormi? Sen tepadasan-ku, ko'rchi. Temir blokni hozircha ko'rmayapman, lekin yedirilgan tosh blok. Temir kerak bizga алмаз olish uchun. Алмаз olsak, full iron bron qila olamiz. Hop. Ko'ramiz keyin, xo'sh. Boshqa joyi yo'q. Bu tepasi. Voy, yana boshdan yiqildim, iflos. Xo'p. Do'stlar, shu bilan videoni tugatamiz. Qanisan? Ke. Videoni tugatamiz va seni o'ldiraman. Boshingni ayirib tashlayman. Hali buni boshqa qismlari ham chiqadi, bilmayman qachon. Bundan keyin boshqa karta o'ynaymiz albatta. Qanisan? Ana boyagi suvli joyga kel. Do'stlar, kesib mana bu yerga o panda redmine, mana, do'stlar, chiqib ketyapti. Ketyapman. O'ldirib yuboraymi, o'ldirib yuboraymi? Bitta blokdan kerak. O, yo, TV'nda blok bor. Sen xayrlash endi, keyin men xayrlashaman. Xayr. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta shuncha harakatga yarasha, to'g'rimi? To'g'ri. Xayr, sen bilan ham xayrlashamiz. Hammaga xayr. Do'stlar, albatta kanalga obuna bo'ling.